Qanday go'zal manzara. Assalomu alaykum, balo ishqiboz akalarim. 27 dekabr. Bu yerdan katta-katta natijalarni olganmiz. Yana bugun vaqt topib olib tushdik, mana 3 ta qarmoq 3 joyga tashaldi. Hozircha mayda-chuyda urib turibdi. Bizga maydasi kerak emas. Maydasini ushlasanglar, qo'yib yuboringlar. Maslahatim. Men umuman mayda olmayman. Suv chiroyli, tuman lekin. Hozir balovli yaxshi uryapti. Lekin maydaroq bilinyapti. Buni ham uryapti, uchog'ini ham uryapti. Maydada. Опарыш solyapmiz hozir. Опарыш bilan qurt, eshak qurtga o'xshagan qurt. Sazanlarga endi jicha bor endi. Ursa, urib ham qolaveradi-yu, hali men sazan olganim bu sovuq kunlardan boshlangandan beri. Ana balada oqibati. Balada o'tirsanglar, anaqa shamollaysizlar. Tushirasizlar. Hozir, Xudo xohlasa, natija qilamiz. Pichoq qarmog'imizdan hech yo'q bittasiga bitta chiqadi. Kuzatishda davom etinglar, layk bosish esdan chiqmasin. Gripp bo'lib qolibmiz. Akalar, опарыш ga карась vachcha chiqdi. Voy молодец, voy молодец. Aytdim, nima tiqiratyapti bu deyman. Mana, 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 mana. Блин, ancha qiyin bo'lib ketdi videoga olish. Xafa bo'lish yo'q. Опарыш ga карась. Значит, o'yla. Videoga olishni ham qilib yubordim umuman. Bunday turibdir. Mana, akalar. Voy молодец, voy молодец. Значит, sen bu yerda карась ko'p ekan. Mana, опарыш imiz og'zida turibdi, qimillayapti ham даже qurtlar. Bu yerga non tashlash kerak ekan, bo'ldi, tushundik. Akalar, ana shu bitta карась bo'yi. Xullas, qo'yaveramiz endi buni, nima qilamiz endi? Bor. Mendaqa щедрый si yo'q. Shuni bilib ol. Senga o'xshaganlarni, sendan kichkinasini ham ushlab yeyaveradigan odamlar bor. Lekin men unaqa qilmayman, bor, yasha. Ket. Bu yerda esa qarmoq qo'yilgan. Kuzatuvchilar, marinka yo'q, mayda balalarni rahm qilinglar, qo'yib yuboringlar bechoralarni. Qiynamanglar. Suv мощный, tuman tushyapti yana qalinlashib. Balalar bugun yurmadi, короче. Yurdi, bir ikkita akalar marinka olishdi. Bizga bugun yurmadi. Bitta xafa bo'lmaymiz. Xursand ham bo'lmaymiz. Bugun bo'lmasa ertaga. Ertaga bo'lmasa indinga. Xo'sh. Mashinani qizdirib qo'yaylik endi. Sovuqda qolib ketdik-ku. Shunaqa gaplar, akalar. Bu ham birda yuradigan mashinamiz. O. Bezindamiz, akalar, bezinda. Bugun sheri yo'q, o'zim yakka. Doim, постоянно ikkita, uchta sherik bo'lardi. Bugun esa hech kim yo'q. Suv мощный. Tuman qalinlashyapti. Ertaga olamiz endi, ertaga. Ertaga ham tushamiz. Yangi yilgacha tushamiz. Katta narsa ushlamagunimizcha tushaveramiz. Turibdi bu. Xohlashmayapti baliqlar. Nima urish bu? Tushunmadim. Yana bitta o'tishi shunaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.